Assalomu alaykum va rahmatulloh va barakotuh. Dildor o'z kanalini kuzatuvchilar, bugun kechki taomga men faqat go'sht bilan piyoz, bolgarskiy, pomidor solib qovurmoqchiman. Ba'zida odamlar organizmi o'shunaqa kartoshkasiz taomlarni ham talab qiladi va unaqa ovqat juda shirin bo'ladi. Bugun mana bozordan kelgan go'shtni olib tuzlab ko'rsatmoqchiman. Buni ko'rsatishimdan maqsad, so'ragan obunachilar bor, go'shtni tuzlaganingizni ko'rsatmaysizmi, qanaqa qilib muzlatasiz uni ko'rsatmaysizmi deyishgan. Shuning uchun mol go'shti bugun kelgan. Mana bu ilik joylarini ozgina tuz sepib, oldindan ham tuzlangan go'shtlarim bor. Bu rosa tuz yegan, shuning uchun rangi shunaqa tuzlanganda o'ziga tuzni singdirib olgan, qurib qolgan go'shtlar. Bu go'shtlardan kulchatoy, ya'ni besh barmoq tayyorlash mumkin. Hozir mana shu plastmassovый idishga, ichingiz achimaydi, va tuz ichiga tuzli suv tushganda ham idishingizni yemirmaydi. Shuning uchun mana shu idishga mana suyakli go'shtlarni alohida qo'yaman va bunga ozgina tuz sepaman hozir. Va mana bunday qovurg'a joyi mol go'shtini. Buni hozir ovqat qilish uchun emas, tuzlab olib qo'yaman dimlamalarga, qaynatma sho'rvalarga. Shunaqa suyakli joyini solganingizda, ya'ni qovurg'a joyini solganingizda shirin bo'ladi. Mana nima o'tadi, tuz o'tishi uchun mana bunday qilib keyin maydalab to'g'rab olasiz. Boyagi ekskalibur pichog'imiz o'zi komplekt, bundan 4-ta 5-ta bor. Bu mana kichkinarog'ini ishlatyapman bugun. Mana bu yerda bitta nima urmagan ekanda qassob. Endi bu go'shtimizga ham ozgina tuz sepib qo'yaman, sababi go'sht shirinlashadi. Hozir suvimizga boshqacha katta katta hozircha shuncha tuz sepaman. Keyin suvi chiqib ketgandan keyin yana ozgina tuz sepaman. Hozir buni xalazilikka qo'yaman, bu bugungi ovqat uchun emas. Mana bu go'shtni asosan men mana shu go'shtni muzlataman. Buni hozir qiladigan ovqatim uchun olib qo'yaman. Mana hozir qiladigan ovqatim uchun mana shuni piyozdek qilib qovuraman. Bu yog'ini salofanga solib muzlataman. Muzlatishimdan maqsad, go'shtni eritganimda muzdan olib go'sht xuddi yangiday turgan bo'ladi, o'shaning uchun. Va muzlagan go'sht tez pishadi. Har doim go'sht olayotganingizda go'shtni rangiga va
Mana bu orasidagi taramlarga e'tibor bering. Taramlar qancha yirik-yirik bo'lsa, o'sha mol qari bo'ladi. Qancha taramlar mayda bo'lsa, yosh bo'ladi. Yosh mol bo'ladi. Bu go'shtlarni muzlatamiz. İkita salafanga salıp muzlataman. Mana bunday rangi ham keyin oppoq bo'lsa, shu mol sog'lom bo'lgan bo'ladi, oppoq. Ko'ryapsizmi? Bu tuzlandi endi. Mana bu qizarib ketgan go'sht bo'lsa, bu yaxshi go'sht bo'lmaydi. Xo'sh. Endi doim mana bunday rulon bo'ladi, o'sha rulondan olamanda. Olib mana salafanlarga solib, ikkita salafanga solamanda. Qo'lim qup-quruq. Shundoq hozir tuzni tuzdan olib sepaman buni ichiga. Agar ertaga ishlatadigan bo'lsangiz, bu go'shtni muzxonaga qo'yish shart emas. Agar siz shunaqa zaxiraga olib qo'yaman. Qolganini ochib o'qit. Qolgan deganimiz go'sht izlab qolmaslik uchun mana zaxira qilib qo'yaman. Albatta bu go'shtlarni ishlatayotganimda yuvib ishlataman, sababi tuzi ko'p bo'lib ketgan bo'lishi mumkin. Shuning uchun yuvamiz go'shtlarni ishlatishdan oldim. Hozir shunga kommentariya yoziladi, go'shtni yuvmadingiz. Go'shtni yuvganingizda qandaydir rangi boshqacha bo'lib qoladi, shuning uchun ovqatga solishdan oldin yuvaman. Nimadagi salatdagi go'shtlarni hozir muzxonaga qo'yaman. Hozir mana bu go'shtni ishlataman, buni yuvaman hozir. Albatta har doim go'shtni ovqatga solishdan oldin yuvasiz albatta, chunki tuzi ko'p bo'lib ketgan bo'lsa, tuzlari kamayib, ham go'shtga endi qanaqa holatda kelganini bilmaysiz, o'shanda yuvganingizda top toza bo'ladi. Qizlar, mana boy aytganimdek, mana go'shtni yuvdimda, qarang, yuvgandan keyin qandaydir sveti o'zgaradi, shuning uchun o'z holicha muzlatamanda, ovqatga ishlatishdan oldin yuvaman doim. Hozir endi go'shtimizni to'g'rab olaman, ikkita katta-katta piyozni hozir tozaladim. Mana hovlimizdan, agarotimizdan mana bu bulg'or qalampirlarini va pomidorchalarni terib kirdim, ularni ham yuvdim. Endi nima qilamiz? Ularni ham hozir qovurishga bismillahirrohmanirrohim deb tayyorlaymiz. Kechagi oxirgi olgan roligimda oshqozonim og'riyapti deganimda kommentariya ko'p keldi va ushlarning ichidan bitta kommentariyaga endi yozma javob qaytarmadim, rolik qilsam albatta javob qaytaraman dedim. Opamisiz, singlimisiz, oshqozon asabdan og'rimaydi debsiz. Yo'q, siz bilmas ekansiz, oshqozon ham, buyrak ham, yurak ham, bosh ham, hamma tana a'zolaringiz birinchi o'rinda
asabdan ketadi. Keyin yallig'lanishdan, shamollashni vaqtida davolamaganlikdan ketadi. Men bu narsani yoshi katta mana saxr kasal bo'lganlardan har doim me'yorda ovqatlangan, hech qachon tartibni ovqatlanish tartibini buzmagan odamlarni bilaman-da. Siz nimaga saxr bo'lib qoldingiz desam, o'sha bolasi qattiq og'ir kasal bo'lib qolganda bolasiga siqilganidan saxr bo'lib qolgan. Mana shu insult, infarktlar ham o'zidan o'zi juda kam holatlarda, masalan, ovqatlanishdan insult, infarktlar bo'ladi. Asosan o'sha farzandiga yoki oilasida bo'lgan qandaydir muammolarga siqilganligidan o'sha insultlar, infarktlar kelib chiqadi. Oshqozon osti bezi kasalliklari ham o'sha asosan siqilgandan kelib chiqadi. Birinchi o'rinda. Keyin boyagi doktorga borsangiz, biron bir kasalingiz sal o'tib ketgan bo'lsa, oldin shamollab yaxshi davolanmagan ekansiz, ha, deb aytadi-da doktorlar ham baribir nimasiga qarab biladi-yu kasallikni. Shuning uchun ular aytishganda menga, mana shu siqilganingizdan, asabiylashganingizdan bo'ladi bu deb aytishgan. Shuning uchun ha, meniki shunchaki oddiy nima ekan, qandaydir og'irdida, keyin o'zimni doktorim bor, doktorga telefon qilib shu oshqozonim og'riyapti deganimda, qanaqa qilib og'riyapti deb so'rab, keyin menga ikkita kechqurun, ikkita ertalab, birinchi ikkita noshpani ichib ko'ring, agar qolmasa ertalab yana ichasiz, keyin shundan yaxshi bo'lib ketasiz dedi. Aytgandek, bitta birinchi bor ikkita noshpa ichganimdan keyin o'zi ertalab tursam oshqozonim og'rimayapti. Xudoga shukr dedim. Bunda davosi ikkita noshpa ekan-ku dedim. 2-3 kun men oshqozonimni og'ritib yurdim-da. Hech narsa ichmasdan. O'zimni ovqatlardan tiyib, piyozimni polu kalsiy qilib nima qilyapti? Ya'ni yarim oy shaklida. Keyin o'tib ketdi, xudoga shukr. Piyozni to'g'rab olib, nimaga? Skavorodkada pishiraman. Yog' qo'yamiz. Asosan men jigar pishirganimda mana shunday ko'p piyoz to'g'rayman. Bugun nima qandaydir ko'p piyoz to'g'rab qilgim keldi. Hozir gazga skavrotkani qo'yaman, mana gazni yoqaman. To'g'rab oldim, mana go'shtni to'g'radim. Baribir yoz yaxshi, yozda pomidor, bolgarskiylar beminnat bo'ladi, arzon bo'ladi. Hali pomidor muzlatganim yo'q. Xudo xohlasa muzlatish niyatim bor. Bolgarskiyni ham kam muzlatdim. 1-2-3 kilodek muzlatishim kerak. Men 2 ovqatlik muzlatdim. Men shu iloji bo'lsa hamma ovqatga bolgarskiy solib keladi, iloji bo'lsa, chunki bolgarskiy shunday ovqatni shirin qiladi. Hidi mana уже pichoq tegishi bilan bolgarskiyni o'zini hidi chiqib ketdi. Yaqin kunlarda dungan qalampirli nimani yopaman, bankani, xudo xohlasa yana shunday pomidorlarimiz pishib turibdi, o'zimizni hovlidan yopaman-da. Dungan qalampir ham, chesnogim bor bankaga, xudo xohlasa yana rolik olaman.
o'sha bunga qalampiridan. Rasmotr juda ko'p bo'ldi va ko'pchilikka o'sha dunga qalampirli bankamiz rosa yoqdi, ya'ni salatimiz. O'zingizni xohishingizga qarab men bu katta somon chaqib nima qilaman, to'g'rab olaman. Siz o'z xohishingizga qarab to'g'rasangiz bo'ladi. Hozir yoq qizdi, endi go'shtni solaveraydi. Bismillahirrohmanirrohim. Gazda qilmayapman, ichkarida qilyapman. Bu gazni yuvishga ketib qoldi, lekin vaqt bo'lmayapti. Yaxshi, yana o'shani o'zi generalni qilishim kerak. Mana gazlar yuviladigan bo'lib qoldi. Go'shtimizni qizarguncha qovuramiz. Go'shtimiz qovurildi. Ana endi piyozni solaman. Piyozli bo'lsa shirin bo'ladi. Xudo xohlasin. Piyozni suvi chiqib, go'shtimizni shirin qilamiz. Hozir o'zi ozgina qorilgandan keyin, piyoz qorilgandan keyin pasayadi, ana undan keyin pomidor va bulg'or qalampiriga navbat keladi. Bu go'shtimiz yangi, tuz sepilmagan, shuning uchun tuzlanmagan demoqchiman. Hozir tuz sepdim va yana qovurishda davom etamiz. Baribir men har doim rolik qilganimda menga juda ham ko'p maslahat berishadi. Sog'lig'ingizga qarang. To'ppa to'g'ri aytasizlar, sog'likka qarash kerak. Menga nima deydi? Qimmatbaho bergan maslahatlaringiz uchun juda katta rahmat aytaman. Albatta, shunchaki og'riq ekan, shunchaki o'tib ketar ekan deb hech kim sog'ligiga e'tiborsiz bo'lmasligi kerak. Sababi hammamiz farzandlarimiz uchun kerakmiz, ular uchun o'zimizdir. Umrimiz uzun bo'lishi uchun, endi albatta umrni Alloh belgilaydi, lekin o'zimiz ham sababchi bo'lamiz. Shuning uchun o'zimizni, hayotimizni, ya'ni sog'ligimizni asrashimiz kerak. Har kimni joni o'zi uchun kerak. Xalqimizda bitta maqol bor-ku, birovni jonidan o'tgan birovni yonidan o'tmaydi. Shuning uchun o'zingizni asrasangiz, vaqtida o'sha yuragingizni, oshqozoningizni, yuragingizni, hammasini o'sha shamollashlarini vaqtida davolatsangiz, sizga albatta foydali bo'ladi. Mana buni ko'rmay qoldim. Tushunib tushib ketibdi. Pomidorni oxirida solamiz albatta. Piyoz bilan go'shtni o'zi hozir rangsiz bo'lib turibdi. Mana bu
Bolgar skillarni solganimizdan keyin xudo xohlasa mana ranglari o'zgaryapti. Pomidor solsak undan ham o'zgaradi. Shu topda shu jigar yegim kelib ketdi. Jigarga o'xshab ketdi. Ertaga xudo xohlasa gazlarni yuvishga harakat qilaman, tashqarini ham ichkarini ham. Salqin beraymi? Endi Merach kasalda bola. Ha, taomimiz qorilyapti. Piyoz ataylab ko'p soldim. Piyozni suvga suv solmasdan dimlab qo'yamiz. Piyoz ko'p bo'lsa, suv o'zidan suv chiqarib suv solishga hojat bo'lmaydi. Ataylab piyozni ko'p soldim. Ham bir sinab shunaqa qilib qovib ko'ring. Mana pomidorlarni solaman o'zimizning hovlini pomidori. Hozir endi shu taomimizga pomidor rang beradi, xudo xohlasa chiroyli bo'ladi. Ozgina teginmay turaman. Qopqog'ini yopib shunday dimlab qo'ysam ham bo'ladi endi. O'zim suvga o'zi pishadi. Tovamiz kukumara brendi ostida ishlab chiqarilgan. Umuman kuydirmaydi, mana hozir tagini ham shunday qilasiz, mana qarang, shuni yaxshida qandaydir ovqatlarni boshqacha pishiradi mana shu kukumara. Bu kukumaraning hech qanday reklamasi qilish uchun emas, reklama uchun emas, shunchaki ishlatib ko'rsatib, ishlatyapman, shuning uchun. Qopqog'ini yopib dimlab pishirsam ham bo'ladi. Qolganini qo'yganini. Faqat sal pasaytirish kerak. Mana endi dimlanib tiniqlashyapti. Ichida ovqat ko'rinib turadi-da. Nima bo'layotgan? Mana shu sizlar bilan oddiygina mana go'sht bilan piyozni qovursam ham rolik olgim keladi. Shuni ham o'rgatasanmi, shuni ham ko'rsatasanmi deb juda ko'pchilik kommentariya yozadi menga. Lekin chidaymiz. Hali yulduzimda qo'shiq bordi. Chidaymizdan bu zahmatlar o'tgan chidir deydi-ku. Shuning uchun o'tib ketadi xudo xohlasa hamma oltin. Qancha suvni tagida balchiqni tagida suvni tagida loyqa suvni tagida yotsa ham
yaltıraydı dedik ki çünkü bari bu bir gün bu mehnatlarımız samarası bilinadi. Hazır kunda ham juda ko'p mehnatni qadrlaydigan obunachilar bor. Allohga hamd sanolar. Lekin guruch kurmaksiz bo'lmaydi degani shuda. Qanaqa katta blogerlarni ham ko'raman. Har doim xafa bo'lgan bo'ladi ular ham. Ano bunda deydi, bunda deydi deb oldim. E'tibor bermang, atvet ham qaytarmang deb kommentariya yozardim-da ularga. Endi hozir o'zim ham mana rolik qilganim uchun shu shunaqa yomon kommentlar yozishadi, xuddi sizni taniganday, xuddi sizni bilganday yomon kommentariya yozadi. Shuning uchun odam xafa bo'lib ketadi. Nima yomon kommentariya edi. Hozir ovqatni tagini pasaytirdim mana. Endi bir soat tursa ham bo'ladi, go'sht yaxshi pishishi uchun. Ochib betini qopqog'ini ochib qovursangiz ham bo'ladi. Mana buni yopib dimlab pishirsangiz ham bo'ladi. Hozir bir narsa esimga tushib ketdi. Mana shu idishlarni yuvayotgan paytimda mana qozonni hozir yuvib bo'ldim. Mana qozon top-toza. Nazaringizda top-toza. Lekin bu qozon har doim yaltirab turishi uchun mana taglarda ko'rinyaptimi sariq-sariq dog'lar bor. Qozonni doim qozoningiz nima uchun yaltirab turadi va qanday qilib tozalaysiz deganda men kir sovunda tozalayman deb javob berganim qanday qilib kir sovunda tozalaysiz deyishdi ko'rsataman degandim. Hozir esimga tushib ketdi. Bugungi roligimiz mana juda ko'p nimalik bo'lyapti. Ko'p narsa o'rganadigan. Mana bunday nima bozorlarimizda sotiladi bu Xitoyniki bo'lish kerak. Originali. Mana shu nimamiz mana hozir suvi bor. Mana shunga men sovunni yaxshilab suraman. Oddiy-da bu, oddiy narsa. Sovunni yaxshilab surib, keyin qozonning ichkarisini, tashqarisini hozir mana shu qozonni mana bitta ishqalaganda yaltiradi. Bu bunaqa protsedurani 2-3 marta yuvganda qilaman chunki bunday yuvish uchun ham 15-20 minut qozonni o'ziga vaqt ketadi. Shuning uchun mana ko'rdingizmi, yaltirab qoldi mana. Oddiy mana shu kir sovun. Bu faqat oshxonada turadi menda. Chunki avtomat mashinkada kir yuvganim uchun menga bu nima sovunni keragi yo'q. Lekin mana bu shu xuddi shu sirni menga bir opaxonda o'rgatgan. Mana hozir qozonni yaltirashini ko'rasiz. Qo'shimcha hech qanday kimikatsiz. Mana shuni koreyaniki, xitoyniki edi, yangisi bor. Bu nima? Ikkita oldim birdaniga. Qimmat oldim. 15 mingdan oldim har birini yoki 20 mingdan oldim. Bu oddiy. Mana bular bor mana. Bular arzon mana. Bulardan emas bu. Bu boshqacha bu. Hozir mana bu qozonni mana bu yerga mana sarg'ayib turibdi. Hozir mana ko'rinayotgan bo'lsa sarg'ayib mana. Mana shu sarg'ayganlarni mana shu kir sovun va mana shu kirgich aytibdi menga o'sha opa. Bulara mana shundan shunaqa qilib ko'ringlar, juda yaltiratadi qozonlaringiz. Qozonlaringiz toza, lekin yaltirashi uchun mana shu uslubda qozonni tozalasangiz ko'p bo'ladi deb o'rgatgan. Mana hozir qarang, hozir qozon yuvayotganimda esimga tushib qoldi. Aytdim-ku, idishlarni yuvaman. Mana qarang, qanday yaltirayapti. Voy bu. Bugun o'zi mavzuni qozon yuvish deb qo'ysam ham bo'lar ekan. Qozon oqartirish deb. Hozir mana tashqarisini yuvib oldim. O'zi necha kundan beri ichim shunga ana bo'layapti edi. Yaxshi yuvilmayapti qozon, toza yuvilmayapti dedi. O'zi har qozon yuvganda shunday qilish kerak. Endi ovqatdan keyin odam erinchoq bo'lib qoladi-da, shuning uchun
Ovqat yegandan keyin mana umuman sariq dog'lar qolmayapti. Har tomonni aylantirib, aylantirib. Lekin yosh bolasi bor kelinlarni ham tushunamiz, qaynonalar, chunki bolalar bilan yuvolmasligi mumkin. Ozgina yordam berib yuboramiz kelin toshchalarga. Qaynonalarga. Yaltiradi xudo xohlasa endi. Navbat ichiga. Ja taqillatib yubordimmi? Taqillatib yubordim. Kommentariy yozib. Buni kirsom bilan yuvganingizdan keyin albatta gel bilan ham yuvasiz, chunki kirsom oqaradi. Rosa chayqasangiz ham. Oqarmasligi uchun gel bilan yuvib, rosa ko'p chayqab tashlaysiz. Gel ham oshqozon rakini keltirib chiqarar ekan. Internetda hamma narsani ko'ramiz. Oldinda hamma narsa, oldin umuman gel degan narsa yo'q. Voy, birinchi piyolalarni, chashkalarni yuvib, keyin qolgan idishlarni yuvlardi. Hozir mana. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Alloh sharmanda qilmay. Mana ko'rdingizmi? Yaltiradi. Ko'rsataman deb va'da beruvdim. Qozon hozir ustilari mana yaltiradi mana. Ozgina boyadi. Ko'rmay qolgan joylarni yuvib yuborasiz. Mana ozgina bor mana ko'rmay qolganman, chunki sovun ko'pirib ketganiki ko'rmay qolapti hamma joy. Shu yuvganingizda mana shu joy qolib ketsa yana faqat ko'proq sarg'ayapti, shuning uchun qoldirmaslikka harakat qiling. Hamma girdida ozgina ozgina qolibdi. Hozir bir ilhom parilar keldi-da shuning uchun. Necha kundan beri ko'nglimga tugib yuruvdim-da yuvishni. Mana shunaqa qilib yuvishni. Har kuni shunday qilib yuvmaysiz-da qozon, shuning uchun sarg'ayib ketadi. Hurmatli kelinlar, ayollar. Mana endi toza bo'ldi, mana. Ko'ryapsizmi? Yaltiradi qozonim endi. Ichini. Endi kel bilan yuvaman. Chunki hozir bu yaltirab ko'rinib turadi ko'lligida. Mana hech qanday dog' qolmadi, ko'rdingizmi? Oddiy kirsovda. Nima bo'lgandan keyin hozir gel bilan yuvaman. Keyin yaxshilab chayqab yana bir ko'rsataman. Hozir mana gelladim. Ichini ham tashqarisini yaxshilab chayqaymiz. Bir marta baliq yuvganda nega tashqariga to'kib kelyapsiz? Nima ichkaridan kanalizatsiya ishlamaydimi deb yozganlar ham bo'ldi. Kanalizatsiya ishlaydi, faqat kanalizatsiyaga qon aralashtirgim kelmadi-da, shuning uchun tashqariga to'kib kelgan edim o'shanda. Bu kukumara qozon. Qozon yaltiradi. Sariq dog'lari ketdi. Hurmatli o'quvchilar, bizning go'shtimiz piyoz hammasi chiroyli bo'lib, qip-qizil bo'lib qovurildi. Haqiqiy yog'da qovurilyapti. Jay darcha go'sht qovurish. Men asosan pomidor, piyoz, balgasini yaxshi ko'raman, go'shtdan ham ko'proq. Gulkanon bilan ayniqsa. Hurmatli kuzatuvchilar,
Fakat bu tavamı şimdi süzüp yiyiş kaldı. Bizler hem kurdu bana şimdi üstlükte. Kayhorlar. Korup istimal kurslarınızı tavsiye kılaman. Bugünkü rolümünü yakınlaştan aldım. Yana bir bor hammalaringizni oilangizga tinchlik, xotirjamlik. Har biringizga sog'lik, salomatlik tilayman. Musafirda yurgan obunachilarimizni doim duo qilaman. Ular ham sog' bo'lsinlar, salomat bo'lsinlar. Ilohim topgan tutganlari fayzli barokatli bo'lib, to'y va yaxshi kunlarga buyursin. O'zimizning yurtimizda yurganlarni ham topgan tutganlari barakali, fayzli va halol bo'lsin ilohim. Sizler bilan yana bir roliklarda görüşkünce hayır, sağ bo'ling, salomat bo'ling, Allohga omonat bo'ling. O'zingizni ehtiyot qiling.